Madinani o'zi. Komil aka, Cobaltda hali hech kim bilmaydigan yengilini aytamiz. Qani, ketdi aka, kamerani olib keling, olib keling. Mana buni qaranglar. Hali bunaqasi bo'lmagan O'zbekistonda. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Madina xarajatni uyga olib bor. Eshikni yopamiz, Cobalt o'zi olib ketadi. Qani, ketdi, ko'ramiz. Madina xarajatni o'zi uyga olib ketyapti. Mana buni qaranglar. Bu avtopilot emas, yokida sun'iy intellekt emas, bu Cobalt. Cobalt mashinasida o'zi shunaqa funksiya bo'ladi. Buni ko'pchilik Cobaltchilar bilmaydi. Круиз контроль, multimedia knopkalarni установка qilganmiz. Hozir shunaqa narx aytaman. Просто eshitib maza qilasiz. Hali O'zbekistonda bunaqa narx bo'lmagan. Круиз контроль, multimedia knopkalari eng originali bo'ladi, birga biri bo'ladi. Установка lari bilan 400 ming so'm qilib beramiz. Bonusga 4 teshik bagaj kapotingizni литой lab beramiz. Avtozavodashingizni o'zini pultidan zavodashini mutlaqo tekinga qilib beramiz va tablolariga sudachini ham mutlaqo tekinga qilib beramiz. Hali bunaqasi O'zbekistonda bo'lmagan. Bu videoni Cobalt avtomati ham mexanika haydaydiganligi jo'natib qo'yinglar, akalar. Sentabr oyini oxirigacha chegirma bo'ladi. 3 ta filialimizda pastda nomer qoldiraman, telefon qilib kelaverasizlar. Hali bunaqa narx bo'lmagan.